Hozir chiqib ko'rasiz, archa daraxti tanasi qismi chirib ketgan bo'lsa-da, tepasi yashnab turibdi. Aynan bu Bashir boboni sizu bizgacha yetib kelgan avliyolik karomatidagi nishonasi bu. Hazrat tog' tepasidan hasbonni uloqtirib, oxir manzil makon qabr qo'yish joyini aniq qilgandan keyin tepalikka tushadi va 6 yil yashab ijod qilib, tepada o'sib turgan 100 dan ortiq pista daraxtlarini o'z qo'llari bilan ekib katta bir bog' barpo qilib, 96 yoshga kirgan mahalda Xudoning qudrati bilan bandalikni bajo keltirib, vasiyatga ko'ra aynan shu tepalikda dafn etiladilar. Keyinchalik atroflarga ikkita o'g'illari va hokazo bu tomonda xizmatkorlari tartib bilan joylashtirib qo'yiladi. Zinadan ko'tarilishda o'ng tomonda Tabarruk g'orini ko'rasiz. Bu g'or Hazratga tegishli emas. Bu g'or Hazrat vafotidan keyin 150 yildan keyin qaziladi. Bu g'orda shogirdlarning o'g'li yashab ijod qilib, Hazratimizni ilmiy tariqatini davom ettirib, avliyolik darajasiga o'zi ham yetishgandan keyin o'sha zamondagi usta hunarmandlarni to'plab, bundan 500 yil avval Hazratning qabr tepasiga aynan shu Tabarruk maqbarani qurdiradi. Yana takror bo'lsa-da eslatib o'tamiz, eskisidan sizu bizgacha kelgan 4 yog'och ustun bilan burchagidagi yog'och sandiq 500 yillik tarixga ega. Qarshingizda Tabarruk shifobaxsh buloq suv chiqib turibdi. Bu buloq suvini Xudo taolo jamiki borliqni yaratgan bir zamonlarda bu buloq suvini qudrati ila yaratib qo'ygan. Bashir boboning zamoniga kelib, otalari 90, onalari 80 yosh bo'lgan mahalda 1368-yilda duo sabab Hazrat 80 yoshli onaxon va 90 yoshli otaxondan dunyoga keladilar. 80 yoshli onaxon keksalik sabab ko'krakka sut kelmaydi. Hazrat sutsiz kamol topganligi uchun forsiy tildan kelib chiqib, Hazratga ulug' bir taxallus, ya'ni Hazrati Bishir, Hazrati sutsiz taxallusi beriladi. Hazrat tug'ilgach, Hazratga biroz qiyinchilik tug'ilgach, Alloh o'zi lutfi karamini qudratini ko'rsatib, chiqib turgan bu buloq suvlariga to'g'ridan to'g'ri sut quvvatini beradi va shu buloq suv tarkibini ona suti tarkibi bilan bir xil qilib qo'yadi. Aynan shu buloq suvlardan Bashir boboga ish qizilib voyaga yetkaziladi. Bu kishi ikki taxallus tutib yashaydilar. Haqiqiy ismlari Said Ahmad bo'ladi. Endi Beshir deyilishining ma'nosini bildingiz, sut emmay katta bo'lganligi uchun aynan Beshir taxallusiga ega bo'lganlar. Bashir deb nomlanishi o'z davrida bashorat ilmidan xabar topib, chunki avliyolik xislati bo'lganligi uchun o'z davridagi xalqiga bashorat ilmidan ham xabar berib turganlar. Shunda sheva o'zgarib keyinchalik Bashir deb ketilgan. Kimga tushunmovchilik savol bo'lsa marhamat.